2020 yıl 28 dekabrda 2021-2023 yıllarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori e'lon qilingan edi. Mazkur qaror bilan tasdiqlangan 2021 yilgi investitsiya dasturiga asosan Termiz tumanidagi Bunyodkor mahallasi hududida yangi maktab binosi qurib foydalanishga topshirildi. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatining Termiz tumanida 28 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi faoliyat ko'rsatmoqda. Tumanning Bunyodkor mahallasida zamonaviy maktab binosi foydalanishga topshirilishi bilan ularning soni yana bittaga ko'paydi. Ta'lim muassasasining ochilish marosimidan so'z olganlar, mazkur hududda ham qator ijtimoiy soha obyektlari barpo etilib, tuman zamonaviy va ko'rkam qiyofa kasb etayotganini alohida e'tirof etishdi. Maktab 4 qavatdan iborat bo'lib, 660 o'ringa mo'ljallangan. Yangi o'quv qurollari bilan jihozlangan keng va yorug' xonalar esa o'qituvchi va o'quvchilarga birdek manzur kelmoqda. Mana shu maktabimiz zamonaviy kompyuterxona, zamonaviy sportzal, zamonaviy kutubxona va har xil kimyo fizika xonalariga mo'ljallangan xonalardan tashkil topgan. Davlatimiz bizga shunday maktab qurib berdimi? Biz o'qituvchilar chin yurakdan dars berib, nasib bo'lsa kelajakda mana shu xalqaro olimpiadalarda o'quvchilarimiz yuqori o'rin olishiga biz o'quvchilarimiz va jamoamizdan bor kuch g'ayratimizni safarbar etamiz. Avvallar maktab uzoqligi uchun uzoq joylarga qatnab qiynalar edik. Hozirda mahallamizda yangi ko'rkam, chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan maktab qurildi. Bunday sharoitlardan biz juda ham mamnunmiz. A'lo baholarga o'qib yetuk inson bo'lishga harakat qilamiz. Ta'lim maskanining kutubxonasi esa o'quvchilarning bolaligidanoq kitobga bo'lgan qiziqishini uyg'otuvchi dizayn va o'quv metodik jihozlarga ega. Bu esa barchaning cheksiz quvonchiga sabab bo'lmoqda. Mana shu mahallada shunday chiroyli maktabning tashkil etilishidan albatta xursandmiz. Aytishadiki, maktab dunyo imoratlari ichida eng buyugidir. Mana shu aqidaga amal qilgan holda zamonaviy jihozlangan xonalar hamda shart-sharoitlari ham juda ham yaxshi. Mana shunday sharoitlarda o'qish albatta o'quvchilarning zamonaviy bilimlarni olishga katta imkoniyat tug'diradi. Farzandlarimiz maktabsiz qiynalardi. Qishloq maktabida o'qirdi, yarim shaharda o'qirdi. Mana xudoga shukr Bunyodkor mahallamizga ancha ishlar bunyod bo'lyapti. Shular qatori mana maktab qurildi. Maktabda hamma sharoitlar qulay. Farzandlarimiz kelajagi uchun shunaqa bunyodkorlik ishlari bo'laversin. Farzandlarimiz xursand bo'lib, yaxshi-yaxshi o'qishlarga o'qib, oliy ma'lumotli bir akademiklar, olimlar bo'lsin. Shu mahalla azolari nomidan, mahalla nomidan tashakkurimizni bildiramiz. Mazkur maktab ham investitsiya dasturi doirasida barpo etilgan bo'lib, buning uchun respublika byudjetidan 13.5 milliard so'm mablag' ajratilgan. Binoda sport zali ham bor. Bu yerda jismoniy tarbiya mashg'ulotlari bajarilishi barobarida turli musobaqalarga ham tayyorgarlik ko'rib boriladi.